أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين ثم أما بعد قال الله تعالى فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون Qasas surasining 48-chi الله تعالى taolay كي bizning huzurimizdan haq kelgach ular aytdilarki bu payg'ambarga musoga berilganda kitob berilsa bo'lmasmidi bu ya'ni busbutun bo'lib bu tushsin ekan kitob qur'on ularga javob qilib olloh aytadiki ho'p o'sha musoga berilgan kitobga ham avval berilgan kitobga ham kofir bo'lmadilarmi ya'ni uni ichidagi gaplarga ham ishonmaydilarku baribir ular nima qiladilar uni talab qilib bunday desangiz keyin ular aytishar ekanki ha bu ikkalasi ham o'z sehr bir birini quvvatlab kelgan sehrdir deydilar va aytadilarki biz barchasiga kofirmiz hammasini inkor qilamiz biz deb keyin qochib qoladilar ya'ni yana Alloh aytadi baqara surasining 166-oyatida bir yuz oltmish oltinchi oyatida o'shanda ergashilinganlar ergashuvchilardan voradilar va azobni ko'radilar chunki va yana olloh aytadi mo'minun surasining ellik beshinchi ellik oltinchi ular nima hisoblaydilarmiki biz ularga madad bersak mol dunyo bola chaqadan biz ularga shoshilib shoshilib yaxshilik beryapmiz deb o'ylaydilarmi balki ular sezmaydilar ya'ni olloh mol dunyo bola chaqadan qo'sha qo'sha qilib bir insonga berishligi unga olloh shoshilib shoshilib yaxshilik berishi degani emas sezmaydi inson bu azob bo'ladi yana olloh zumar surasining ellik ikkinchi oyatida aytadi axir ular bilmaydilarmi olloh xohlagan kishiga rizqni yoyib qo'yadi va xohlaganiga tang qilib qo'yadi albatta bunda iymon keltiradigan qavm uchun ibratlar bordir vayana ankabut surasining ellik sakkizinchi oyatida aytadi iymon keltirgan va solih amal qilgan kishilarga jannatdan g'urfalar ya'ni bolaxonalik joylar uylar tayyorlab qo'yganmiz ostlaridan anhorlar oqadi ular unda mangudirlar amal qiluvchilarning ajri naqadar yaxshi va yana olloh aytadi haj surasining ellik birinchi oyatida bizning oyatlarimizni ojiz qoldiraman deb harakat qilganlar qil ana o'shalar jahannam egasidirlar bugun o'n birinchi dekabr ikki ming yigirma birinchi yil saba surasining tafsiridan beshinchi bo'limidamiz bu bo'limda asosan uch mavzuimiz bor bu mavzularga yuqorida o'qilingan oyatlar dalolat qiladi birinchi mavzu kofirlarni mot qilish yo'llari har qanday botil ahlini u yo'lki uni o'zi ishongan kishisidan dalil olib kelib mot qilishiz va keyin o'sha kofirlarni qiyomatdagi ahvollari kattalari kichkinalaridan toni borishligi bir birlariga gap qaytarishlik hodisalari ikkinchi mavzuda esa botil ahlining alomatlaridan biri olloh dunyoda berishligini oxiratda ham berishiga dalil deb o'ylash mana shu dunyoda aziz qilib qo'yibdimi demak u uyog'i ham yaxshi bo'ladi deb o'ylaydi ana shuni noto'g'riligi haqida gapiriladi uchinchi mavzuda esa iymon keltirib solih amal qilgan kishilar ana o'shalarga olloh dunyoda bersa agar o'shandagina oxiratda yaxshi bo'lishi mumkin agar o'shanda ham qachon dunyoda olloh bergan mol dunyo bola chaqani oxirat uchun ishlatsa inson aks holda dunyoda olloh bergan mol dunyo bola chaqani ollohni diniga kurash uchun ishlatsa u odam jahannamda mahbus mana shu uch mavzu haqida gapiramiz o'tgan darsda o'ttizinchi oyatni yakunlabmiz bu oyatning mavzusi kofirlarni doimki da bir shubhasi haqida edi uki qiyomat haqida gapirilsa xop qachon deb oladi ularga shu qiyomatni haq bo'lsa qoyim qilib berish kerak ekan endi o'ttiz birinchi oyatda olloh aytadiki o'sha kofirlarni gaplarini keltiradi yana bu kofir bo'lganlar aytdilarki biz hech qachon bu qur'onga ham iymon keltirmaymiz va undan avvalgisiga ham iymon keltirmaymiz dedilar savol bu oyatni o'ttiz birinchi oyatni o'ttizinchi oyatga bog'liqligi nimada quraysh ahli kitoblarni ilmli insonlar deb bilardi yahudiylarni nasroniylarni shuning uchun rasululloh sallallohu alayhi vasallam nima gap gapirsalar ahli kitoblardan so'rashardi sizlar mana shu kitob berilgan ilmli zotlarsizlar aytinglar shu odamni gaplari to'g'rimi deb bunaqa uslub o'zimizda ham odamlarda borda haligacha siz masalan odamlarga bir haq oplib kelsangiz birdan odamlar mullalarni oldiga yugurib boradi sizlar shu o'qigan odamlarsizlar din odamisizlar aytinglarchi manau odam aytayotgan gaplar to'g'rimi deydi xuddi shunaqa qilib quraysh yahud yahu nasr yugurib borardi rasululloh qiyomat bor desalar shunda ular yana shu masalani ahli kitoblarga ki murojaat qilib so'rashgan bu odam shunaqa deyapti o'lib chirib ketsak qaytib tirilarkanmiz nima deysizlar tabiiyki ahli kitoblar ham bunga iymon keltiradi ana shundan keyin ular qopqonga tushib qolgan o'zlari chunki agar ahli kitobga ishonsang qayta tirilishni faqat rasululloh aytmayaptilarku mana qayta tirilishni muso alayhissalom ham aytganlar tavrotda olloh aytgan iso alayhissalom ham aytganlar injilda olloh aytgan boshqa kitoblar hatto majusiylik zardushtiylik dini bo'lgan avestoda qayta tirilish jannat do'zax aqidasi bor avestoda quraysh dini o'sha abustonni diniga yaqin bo'lgan fors diniga ya'ni zardushtliylikka yani. xullas ular qopqonga tushdimi shunda qayta tirilishni bitta rasululloh aytganlari yo'q qachon qachon deyverisa endi ular qayta tirilishni hamma o'tgan kitoblar aytyapti mana ana shu qopqonga tushgandan alamlardan mana shu gapni gapirgan keyi ular olloh aytayotgandek kofir bo'lganlar aytdilarki ey bu quroningga ham degan iymon keltirmaymiz uni oldingisiga ham iymon keltirmaymiiz degan aslida tan olib turuvdi avvalgilari agar aytgan bo'lsa o'shanga ergashamiz deb endi ton bunga o'xshagan oyatni biz mavzu avvalda ham o'qidik ular qur'onni ayblagan bir ayblaridan biri aslida ayb emas lekin endi ularni fikricha qur'on mayda chuyda bo'lib tusharmish nima bo'lishi kerak ekan desa muso alayhissalomga tushgandek bir butun kitob bo'lib tushish kerak ea bir butun kitobni ichidagi gaplarga ishonadimi deydilar unda desangiz ha deydi unda tavrotda ham turibdiku qayta tirilish aqidasi nimaga ishonmaysizlar shunday deb qur'on ularni mot qilardi va ularni burchakka siqardi keyin ular alamlaridan ikkalasini ham bu qur'onni ham undan avvalgisini ham deb botil ahlida haligacha ana shu sifatni topasiz sizga avvalda masalan mazhabdan dalil olib kel deydi keyin mazhabidan dalil olib kelib bersangiz e seni baribir men gapingga ishonmayman deb tum tarqio'ib qochib qoladi o'zi tan olgan olimlardan dalil so'raydi o'zi tan olgan olimlardan dalil keltirsangiz undabir bahona topadi ana shu olloh mana kofirlarni sifatida aytayotgan narsa qur'onga ham undan avvalgisiga ham iymon keltirmaymiz deb qochib qolyaptilar keyin olloh ularni qiyomatdagi ahvolini bizga hikoya qiladi

kibr qilganlar o'zlarini katta olganlarga qarab aytadilar o'shanda agar sizlar bo'lmaganinglarda edi biz mo'min bo'lardik deydilar shunda kibr qilganlar o'zini katta olganlar zaif sanalingan bechoralarga aytadilarki biz to'sdikmiz sizlarni hidoyatdan sizlarga hidoyat kelgan paytida balki o'zinglar jinoyatchi edinglarku deydilara shunda yana o'sha bechora qilingan zaif sanalinganlar o'zini katta olganlariga aytadiki balki tunu kun makr qilardinlarku o'shanda bizga buyurardinglar ollohga kofir bo'lishimizni unga boshqa narsalarni teng qilishligimizni keyin azobni ko'rganlarida nadomatni sir qildilar qildilarva biz kofir bo'lganlarning bo'yniga kishanlar soldik ular qilgan amalidan boshqa narsa bilan jazolanmaydilar mana bu ularni mahshar maydonidagi ahvolidan bir parcha bir birlariga gap qaytaryaptilar endi oyatni tafsilotiga kiraylik olloh aytadi valov taro agar bir ko'rsangiz edi bu uslub o'zimizda ham bor bir ko'rmadingda de deydi de gene, de ana, deyapdi, ge, bir odamga qarab bu nima degani juda qiziq narsani ko'rgan bo'larding degani ana shunga o'xshash olloh aytyapti bu kofirlarni qiyomatdagi bir biri bilan gap qaytarishini ko'rmadingizda ko'rsangiz ko'rsangizdi deyapti endi ko'rsangiz ko'rsangizedi degani dalilki zolimlarni ana shunday ahvoli mo'minlarga ko'rsatilinadi azoblanishi bir biridan toniyuborishi bir birini malomat qilib yotishi chunki ular dunyoda mo'minlarni azoblanishini shunaqa holatlarni tomosha qilib o'tirganda xuddi shunday ularni o'ziga ham jazo o'laroq qaytar dunyo ular ham endi azoblanishi bir biridan tonib yuborishini istezo qilib mo'minlar ularni tomosha qilib o'tiradi olloh oyatda aytgandek bugun iymon keltirganlar kofirlarni ustidan kuladi degan bugun xuddi mana shu holatni mo'minlarni ustidan kulib o'tirishda o'sha zolimlarda ko'rasiz bularni bir qamoqqa olib kirsang bir biridan tonioni ko'rasan bularni deb masxaralab o'tiradi bir birini sotib berishini ko'rasan bularni tashqarida balandparvozli gaplarni qiladi bir qo'lga tushsa ko'rasan buni ahvolini deydi xuddi shu ahvolni o'zlarini boshiga solinadi bir birlaridan tonib olishliklari keyin olloh aytadiki zolimlar robbisi huzurida turg'izib qo'yilngan holatlarini ko'rsang turg'izib qo'yilingan degani ular bir ixtiyorsiz mahbus ekanidan kinoya chunki mahbus shunaqa olib kelib uni xohlasa xo o'tqazib qo'yilnadi xohlasa turg'izib qo'yilinadi turg'izilganda ham ular ellik ming yil qiyomat kunida turg'izib qo'yilinadi yana <laughs> ularni keyin ish bitgach rohat farog'atga yetqizish uchun turg'izib qo'yilmaydi hisob bitgach do'zaxga ketish uchun 50 ming yil turg'izib qo'yiladi bu 50 ming yil tik turib charchoqdan keyin yana dozaq kutyapti ulardi nega bunaqa azob desangiz chunki ular mu'minlarga ham dunyoda shunaqa muomala qilgan qamoqlarda ko'rasiz mahbus musulmonni olib chiqadida tergovdan avval 10 soatlab tik oyoqda turg'izib qo'yadi keyin u o'sha asnosida ham jismonan toliqib ketadi ham ma'nan toliqib ketadi jismonan toliqishi tushunarli o'n soatlik tik turgandan ma'naviy toliqishligi chunki o'yloyveradi o'yloyveradi hozir tik turib keyin kirgandan keyin uni yana jannat kutayotgani yo'q yana qiynoq tergov azob kutadi ana shunaqa qilib ruhan ezadi uni bir soatlik azobda o'n soat yashashni istaydi xuddi <hut> shu jazo o'zlariga qaytarilyapti endi zolimlarni do'zaxga kirishdan avval ellik ming yil do'zaxda yashaydilar ya'ni maqsad maydonini o'zida ham tikk oyoqda robbisini huzurida turg'izib qo'yiladi kutib o'tiraveradi qachon do'zaxga ketar ekanman deb endi buni tasavvur qilavering qanaqangi ma'naviy tamom bo'ladi ular ana shu gaplarni hammasini mavqufun degan so'zdan olyapmiz ya'ni ular robbisi huzurida turgazib qo'yilganlar o'shanda ular aytadiki olloh bir biriga gap qaytaradilar ya'ni kichkinalar kattalarga kattalar, kattalar kichkinalarga zolimlar hammasi bir biriga gap qaytarib qoladilar dunyoda mayda tog'utchalar katta tog'utlarni ko'ziga tik qara qaraolmaydi hattoki to'g'rimi masalan bir askarlar kattalar generallar shunga o'xhaganlarni ko'ziga olmaydi gap qaytarish qo'y hali endi qanday qilib ular hozir maydachalar kattalarga gap qaytarib qoldi qiyomatda bu ularni farqi qolmaganligidan dalil kattasi bilan kichkinasini farqi qolmadi zolimni hammasi ollohni oldida bir xil qulyog'i kishanda qul bo'lib turibdi ana shu uchun kichkinalarini tili chiqib qoldi kattalariga gap qaytaryapti keyin ular haqiqiy hakamni ko'rdilar endi ollohni adolatini va hech kim, kim, kim. uni huzurida zulm qilinmasligini bu katta tog'utlar ularga zulm qilolmasligini ko'rdi shuning uchun ham endi gap olyapti mana aytadikio'shanda zaif sanalinganlar kibr talab qilib yurganlarga aytadilar sizlar bo'lmaganinglarda biz mo'min bo'lardik deydilar shu yerda bir nuqtaga e'tibor beraylik oyatni avvalida olloh zolimlar dedi buni yodda tuting keyin oyatning davomida bir biriga dedi buni ham yodda tuting keyin oyatning davomida zaif sanalinganlari kattalariga aytadilar dedi bu uchta narsani qo'shsak shunday ma'no chiqyaptiki inson zolim deyilnishida ha bu oddiy odamku bu uni qo'lidan nima ham kelsin oddiy ishchiku degan gap ketmaydi chunki o'sha zaif sanalinganlarni ham olloh zolimlar dedimi e'tibor bering oyatga avvalida zolimlar deb hammasini bitta qilib keltirdida keyin o'shalarni ichidan zaif sanalinganlari va kattalari bor ekan deyapti zaif sanalingan nima degani hozir uni tushuntiramiz sodda qilib aytganda mayda chuyda piyoda tog'uthchalar degani ana o'shalar ham lekin zolimmikan ana o'shalar ham zolim ekan mana ila dedi ular bir biriga gap qaytaradi dedi demak ular bir biridan bitta toifa hammasi ular zolimlar toifasi buni aytishimizni sababi ko'plar aytadida oddiy askarda nima ayb deydi masalan oddiy askar ana shu hozir oyatda aytilayotganu degan toifa uki bechora sanalingan odamlar ular unday hamma qarasa uni bechora deb o'ylaydi uni nima ayb deydi ana shular ham lekin zolim ekan olloh oyatda aytyapti ular aytyaptiki o'sha kattalarga qarab laulaantum mo'minin agar sizlar bo'lmaganinglarda biz mo'min bo'lardik deyapti ya'ni sizlar bizni bechoraligimizdan foydalanib o'zinglardi kattalik talab qilish yo'linglarda bizdan foydalangansizlar demoqchi endi mana shu nuqtaga to'xtalaylik ustud ifu istakbaru degan joyiga nima uchun birinchisida ustud ifu zaif sanalinganlar deb majhul sig'a deydi arab tilida de de. ya'ni kimdir tomonidan shunday qilingan bo'ladi shunaqa keltirilyaptida ikkinchisida de istakbaru deb ma'lum siyg'a deyilnadi buni arab tilida kibr talab qilganlar deb keltirilyapti buni xulosa qilganda shunday ma'no chiqadiki mana shu kichkinachalarni zaif qilinish evaziga ma'nolar kattargan degani buyuklik talab qilgan o'ziga haqiqatdan hozir qarasangiz bir davlatda prezident bo'lsa uni prezident qilib turgan kim ana shu deyilgan mayda chuda askarlar bo'ladi buni piramidadan tushunamiz piramidani tepasida turgan bosh uchburchak toshni ko'tarib turganlar kim nima u ko'tarib turganlar uni tagidagi mayda toshlar hamma og'irlik o'shani ustiga tushadi maydalarni ustiga ya'ni u kishi o'shani evaziga ya'ni mana pastdagilar ezilishini evaziga ko'tariladi ana shu ezilishi degani degani ezilganlar degani ular shuni evaziga istakbaru anavilar kattakonlar kibr talab qilgan ya'ni buyuklik talab qilgan o'ziga haqiqatdan hayotda qarasangiz askar zotidan xor odam yo'q uni yotish turishiga qarasangiz it yotish mirza turish kiyim kechagini qachon oxirgi marta yuvganini bilmaydi oyoqda itik issiqmi sovuqmi farqi yo'q va ovqatni ham bir issiq sovug'idan tayni yo'q va kattalardan ko'rayotgan muomalasini qarasan askarni odam o'rnida muomala qilmaydi unga haqiqatdan ya'ni zaif sanalingan ya'ni uni bir xor sanalingan toifa u shuning uchun ham alam qilyapti ertaga qiyomatda ularga biz dunyoda ham shuncha xor bo'libmiz zaif sanalibmiz sizlar uchun sizlar kattalik talab qilibsizlar buni evaziga endi bu yoqda ham azob chekamizmi deb deyapti sizlar bo'lmaganinglarda edi biz mo'min bo'lardik bundan maqsadlari ey robbimiz shuning uchun bizga emas azobni shu kattakonlarga bergin demoqchi bo'lishyapti ammo foydasi yo'q bu gaplarni chunki mana olloh aytdi ularni hammasini zolim dedi kerak bo'lsa o'shalarni ichida bir choychilik qilib yurgan samovarchilik qilib yurgan odam ham oshpazlik qilib yurgan odam ham hammasi zolim ular bir biridan va ertaga qiyomatda ana shunday bir biriga gap qaytaradi endi kichkinalarni bu gapiga javob qilib kattalar nima deydi ekan dunyoda kattalik talab qilganlar aytadiki o'sha şey zaif sanalinganlarga biz sizlarni hidoyatdan to'sdikmi sizlarga hidoyat kelganda balki o'zinglar jinoyatchi edinglarku deydi haqiqatdan bu ham to'g'ri dunyoda ijro bo'linmasi degan gap bor militsiya xodimlari askar bo'linmalari haqiqatdan hamma zulmni jinoyatni mana shular qiladi bir odamni yarim kechasi uydan qo'l oyog'ini qayirib olib ketayotgan kim prezidentmi vazirmi hokimmi yo'q ana shu oddiy askar ustuzifu deyingan toifa ana shuni yuziga solyapti ertaga qiyomatda ular qarang o'zinglar sizlar jinoyatchi edinglarku deyapti biz to'st deymiz hidoyatdan o'sha askar bo'lib yollanishga va yoki o'shanaqangi yugurdek mirshab bo'lib yollanishga kattalar bularni majburlab olganmi ishga yo'q aksincha ular borib poralar berib yilib yugurib xizmat qilib tanish bilish qilib o'shalarni yoniga shunaqangi bir, şey bir, bir askarlik yoki boshqa ishlarga kirib olganlar kerak bo'lsa qancha odamni qamab nohiqdan ularga yoqishga harakat qilib kattalarga shu orqali o'zini pogonini ko'tarib shunaqa bo'lib kirib olgan ularni yoniga ishga o'zing yalinib yurardingku demoqchi bo'lyapti kattalar hozir o'sha zaiflarga biz sizlarni to'sibmizmi hidoyatdan sizlarga hidoyat kelgan paytida demak ularga kelgan bo'lgan hidoyat alloh hech kimsani hidoyat kelmasidan turib azoblamaydi shuning uchun ham mujrimin balki sizlar o'zinglar jinoyatchi edinglar deyapti jinoyatchi edinglar deyotgani bularni dalilki dunyoda ham ular jinoyat qilayotganligini bilgan o'zlari shuni tasdig'i shuning uchun ham bir shunaqangi tog'utlar birontasi namoz o'qib bir dindor bo'lib qolsa qolganlari uni ustidan kuladi mulla bo'lib qolibsanmi deydi bu nima degani ustidan kulish shuncha jinoyat qilib endi mulla bo'lib qolibsanmi degani shuning uchun ham aytishyaptiki <tav> qiyomatda ham o'zinglar dunyoda jinoyatchi edinglar o'zinglar bilardinglarkuap keyin kichkinalar aytyapti keyi kattalargao'sha zaif sanalinganlar kattalik talab qilganlarga aytyaptiki balki sizlar tunu kun makr qilardinglarku makr bilan bizni ollohga kofir bo'lishligimizni buyurardinglar unga boshqa narsalarni ting qilishligimizni buyurardinglar bu oyatni mavzu sharhiga kirisishdan avval bir nuqtaga tanbeh beraylik o'ttiz ikkinchi oyatda qok o'ttiz uchinchi oyatda keldi nimaga birinchi oyatda va harfi yo'q keyingi oyatda va harfi bor hammasi bir xil ularni o'rtasidagi ular muzokaralarni gapiryaptiku oyatlar nimaga bittasida va bor bittasida va yo'q buni sababi shundaki o'sha o'ttiz ikkinchi oyatga qarasak sodda qilib aytganda haligi tomdan tarsha tushgandek deydiku hech qanday de va harfsiz so' degan harflarsiz yoki shunda degan harflarsiz shunday boshlanib ketgan qolailladinasakar buni sababi shundaki ana yani shu maydalar kattalarga to'nkaganda kattalar ularni og'zidan gapini yurib ketadi degani shunday ularni tomdan tasaha tushgandak gapini o'rtasidan suqilib ketadi shuning uchun unda vov kelmagan qo degani shunday o'rtaga suqilib ketdi degani ammo keyin esa deb o'sha bechoralar kattalarga javob qaytarishligida vov wow, harfi kelyapti bu mavzuni yana o'sha avvalga bog'lash uchun o'ttiz birinchi oyatdagi maydachalarni gaplariga kattalarga to'nkashligiga qaytaryapti mavzuni shuning uchun bunda vov wow, harfi kelyapti vov wow, degani bog'lash degani u avvalgi o'ttiz birinchi oyatga bog'laydi farq shunda ya'ni xullas o'sha maydalar keyin kattalarga aytyaptiki balki sizlar tunu kun makr qilardinglarku bizni buyurardinglarku ollohga kofir bo'lishimizga kimdir o'ylashi mumkin ha hech kim hozir bir askarlarni ollohga kofir bo'l demayaptiku to'g'ri uncha muncha odam ollohga kofir bo'ldi deb ochiq aytmaydi shuning uchun e'tibor bering makr deyapti olloh kofir bo'lishga tunu kun makr qilardilar makr degani sezmaydigan darajada kofir qilib qo'yish shunday hiyla bilan masalan shayton odam alayhissalomga jannatdagi mevani yedirar ekan ochiqchasiga ki kelib ollohga osiy bo'l demadi makr qildi sen buni yesang malokaga aylanasan jannatda abadiy qolasan men faqatgina senga yaxshilikni istayapman ana shunaqa gaplar bilan keladi ki ochiqchasiga kelib unga kofir bo'l demaydi dunyoda ham xuddi shunday mana kichkina tog'utchalar aytyaptiki katta tog'utlarga tunu kun bizga ana shunday makr qiladi deilar deyapti biz ollohga kofir bo'lishimiz uchun va unga boshqa narsalarni teng qilishimiz uchun misol uchun qarasangiz bular armiyasida namoz o'qishga ruxsat yo'q ollohga kofir bo'lishga buyurishmi bu yoki ro'za tutishga ruxsat yo'q boshqa ibodatlarga ham maktablariga universitetlariga ayol qizlar ro'mollisini olmaydi endi odam iloji yo' o'qish kerak ko'plar shunday majburlikni bahona qilib ro'molini yechib kirib oladi o'qishga ana shunaqa makrlar qiladi ochiqchasiga kelib ollohga kofir bo'l demaydi makr uslubida deyapti de tunu kun makr uslubida bizni kofirlikka buyurar delar dindor odamni oq qora qilib yomoatli qilib ko'rsatadi dinsiz hayotni esa farovon hayot qilib ko'rsatadi ana shu bilan keyin makr qilib odamlarni kofir qiladi ular gohida targ'ib bilan ya'ni odamlarni rag'batlantiradi ular kofir bo'lishga gohida tarhib bilan odamlarni qo'rqitadi iymon yo'lidan ana shunaqa qilib tunu kun tinmaydi mana shu oyatda musulmon odamga bir tanbeh borki biz beparvo yurib g'ofil yurgan paytimiz kofir odam tinchgani yo'q makrul nahar hiyla qiladi ular dinga tunu kun musulmon odam uyqudan bo'shamay lag'udan bo'shamay yurgan paytda u kofir tunu kun makr bilan band nima qilsak dindan qaytarsak shularni yani ana shu uchun ham ko'rasiz hayotda qachon bo'lsa musulmonlar aylanib urgilib kofirlarni norasiga o'ynab qo'yaveradi qovun tushiraveradi ularni qo'ygan qopqonlariga tushib qolaveradi nimadan bu desangiz musulmon odam g'ofil yashayapti hozir kofir esa g'ofil emas makru olloh oyatda tun ham kechqurun ham tinmaydi kunduzi ham tinmaydi mana o'sha xavfsizlik bo'linmalarini qarasangiz yarim kechasi keladi odamlarni ushlab ketgan sahar vaqtida uxlamaydimi u deysiz uni bir xotini yo'qmi uni bolasi yo'qmi uni dam olmaydimi u deysiz dam damoas ekanda mana tunu kun tinmaydi ana shunaqa endi buni muqobilida mo'min odam g'ofil bo'lib yursa tabiiyki qopqonga tushadi ularni o'shanga yarasha albatta biz endi qudratimiz bilan g'alaba qilmaymizu kofir zotidan lekin baribir o'shanga yarasha musulmon odamda ham harakat bo'lishi kerak uni o'sha sirlarini ochishga ehtiyotini olishga ibodat qilishga allohga ana shunda bularni makridan saqlanib qoladi o'shanda bizga buyurardinglarku tunu kun ollohga kofir bo'lishimizni deyapti va unga bir narsalarni teng qilishimizni buyurardinglarku bu teng qilish degani faqat butlarni ollohga teng qilish emas boshqa narsalarni ollohga teng qilish shu jumladan masalan vatanni ollohga teng qilish odamzod o'ylab topgan kitob konstitutsiyani olloh tushirgan kitobga teng qilish ana shu ham shunga kiradi misol uchun hozir ko'rasiz qur'onni qo'yib yoniga konstitutsiyani qo'yib qasam ichadi bu ollohga o'sha konstitutsiyani ke, teng qilish bo'lmaydi nima edi bu quronga qasam ichish ollohga qasam ichish degani to'g'rimi konstitutsiyaga qasam ichishchi demak o'shani ollohga teng qilish degani yoki vatan maqtab aytilayotgan bandparvoz gaplarni qarasangiz to'la shirk masalan madhiya u vatan yo'ldosh mehribon ekan va ruhi yor ekan yoki odamlar shu vatanni maqtab aytayotgan gaplarga qarasanz yagonamisan tengsizimsan bir donamsan bu gaplar hammasi ollohga ishlatilayotgan <cansu> so'zlar ana shu va naj allahu andada anda degan ollohga boshqa narsalarni teng qilishimizni sizlar buyurardinglarku hozir majburiymi o'shanaqangi madhiyalar ana shunaqangi bandparvoz gaplar majburiy maktabga borasizmi madrasaga borasizmi shu masjid qoldi endi masjidda shu besh mahal azonni o'rniga madhiya aytilmasligi qoldi qolgan hamma muassasalar tashkilotlar o'quv yurtlari diniysimi dunyoviysimi albatta ana shunaqangi shirkni o'z ichiga olgan madhiyalar bilan boshlanadi biror narsa desangiz ular buni majoz deb bahona qiladi ana shu makr degani har xil aldovlar bilan odamlarga kufrni shirkni tiqishtirish yoki bir odam olloh uchun jonini bersa terrorist bir askar yoki mirshab kelib vatan uchun o'zini portlatib yuborsa qahramon ekan u yani. hozir ko'ryapsizmi mana shunaqa narsani qaysi dinda bor odam o'zini o'zi o'ldirishi deyilnadida lekin vatanni himoyasi uchun o'zini o'zi portlatib yuborgan odamni qahramon qilib ko'rsatadi yoki o'zini o'qqa tutib bergan askarni qahramon qilib ko'rsatadi bu ollohga teng qilish emas undan oshirib yuborish ham bu ana yani shuni aytyapti bu bechoralar shunaqangi makr hiylalar bilan biz ollohga kofir bo'lib unga boshqa narsalarni teng qilishimizni buyurardinglar xullas hammasini so'zi o'ziga yarasha o'rinli bularni qa ana maydachalarni so'zlari ham to'g'ri ya'ni ana shunaqa qilib tunu kun tinmay maydachalarni yo'ldan urgan katta tog'utlar katta tog'utlarni gaplari ham to'g'ri majburladikmi seni deyapti o'zing keldingki oldimizga xizmat qilaman deb shuning uchun ham olloh keyingi oyati navomida qachonki azobni ko'rishgach nadomatni sir qildilar ya'ni azob <imitra> hammasiga kela boshlagandan keyin ko'rdilarki bir biriga to'nkashni foydasi yo'q olloh oyatda aytgandek hammanglarga qo'sha qo'sha azob bor lekin bilmaysizlar ya'ni hammang mengagina azob kelyapti deb o'ylaysizlar hammangga o'ziga yarasha azob kelyapti xullas foydasi yo'q kichkina kattaga to'nkashini kattalar kichkinalarga to'nkashligini foydasi yo'q endi nadomatni sir qilgan degan joyga qarang nega sir qilgan nadomatni ya'ni afsus qilyapti o'sha kichkinalar kattaga ergashganiga kattalar kichkinalarni majburlaganiga afsus qilyapti hammasi nadomat degani shu shuni nega sir qilyapti deydi bu ularni kibridan dalil o'shanda ham ochiq ollohga e'tirof etib ey mana shu noto'g'ri qilibmiz shu narsani deyishlikni o'rniga o'zimizda aytgandek otdan tushsa ham egardan tushmay kibr qilib tilida tan olmasdan ichida tan olyapti afsus qilganini tilida aytmayapti shuni ham ana shuning uchun bular haqli do'zaxiy bo'lishga mana shu ahvolda olloh bizga hikoya qilar ekan hozir fursat borligida hikoya qilyapti hamma tirik hozir mana shu gapni eshitib o'tirganlar ertaga borib nadomatni sir qilib o'tirishdan avval bugun nadomat qilish kerak tavba qilish kerak kimnidir taxti uchun qul bo'lib o'tmasligi kerak odam dunyo oxiratini harom qilib hosirot dunyo va axiro deyiladi shunaqa odamni dunyosida ham zarar ko'rgan kimdir katta bo'lishligini evaziga xizmat qilib o'zi zaif bo'lib yurgan oxiratda ham zarar ko'radi ana shu katta bilan qo'shilib do'zaxga ketadi keyin olloh oyatda aytadi endi yana bir oyatlarda keladi nadomatni oshkor qilgan payti ham bo'lar ekan masalan olloh furqon surasining yigirma yettinchi oyatida aytadi u kunda zolimlar barmog'ini tishlab aytadi qanidi rasul bilan yo'l tutganimda deydi mana tilda ochiq aytyapti demak hammasi ham bu darajada mutakabbir bo'lmaydi o'sha tog'utlarda ham ba'zilari tan olorai yoki mulk surasida o'tdik qani edi shu eshitganimizda edi shu gaplarni aqlimizni ishlatganimizda edi do'zax egasi bo'lib yotmaslik hozir deb ubordilar demak ba'zilari ochiq tan olar ekan ba'zilari kibr qilib nafsida tan olar kan keyin zanjirlarni kofir bo'lganlarning bo'yinlariga soldik ular qilgan amaldan boshqa narsaga jazolanarmidi bilamizki qiyomatda hech kim hech qayerga qochib ketolmaydi to'g'rimi dunyoda ham hech qayerga qochib ketolg yo'q inson yerdan qiyomatda qanday qochsin unda savol tug'iladi zanjirga solinish nimaga kerak dunyoda o'g'rini jinoyatchini qo'liga oyog'iga zanjir solsa u qochib ketmasin deydi qiyomatda qocholmasa nimaga zanjir solinadi bunga mana shu oyat davomida o'zi javob berilyapti ular qilgan amallariga jazolanadida deyapti bu nimadan kinoya ular dunyoda mo'minlarga shunday qilgan degani haqiqatda mo'min odam dunyoda qulog'iga kishan solgan ular zolimlar kattasiyu u kichigi kattasi buyurgan kishan solishleydi kichinasi ijro qilgan o'shani ana shu uchun qilmishiga jazo o'laroq o'zini ham endi bo'yniga zanjir solinadi xuddiki bir molni bo'ynidan u faqat qo'ligaam emas bo'yniga hayvondek bir muomala qilinyapti ularga ikkinchidan insonni agar ana shunaqangi ge qo'ligami bo'ynigami zanjir solsangiz insonni ruhida siqilish boshlanadi chunki o'zini erki cheklangan his qiladida azoblana boshlaydi ana shu uchun ham qiyomatda ularni ruhiy siqish ruhiy azoblash uchun bo'yinlariga zanjir solinadi ya'ni garchi hech qayerga qochib ket olmasa ham ular qilgan amallaridan boshqa narsaga jazolanarmidi demak mana shu ishlar dunyoda qilgan mo'minlarga shuning uchun o'zlariga ham shu ishlar qilinyapti keyingi oyatda ikkinchi mavzuga o'tadi endi bu mavzuki dunyoda o'sha katakonlar دايم هاخت دشمان ابولاد ولر مولدن يوسف بولشاكاس بولجنال الله هزور دم درجات اللغوية ولد مانهش موزو الله وما ارسلنا في قرية من نذير الا قال مترفوها ان بما ارسلتم به كافرون وقالوا نحن اكثر اموالا وأولادا وما نحن بمعذبين قل ان ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر

ya'ni narigi dunyoda ham ayting shunday <laughs> odamlarga albatta robbim xohlagan kishiga rizqni yoyib qo'yadi va xohlaganiga o'lchab qo'yadi toraytirib qo'yadi rizqini lekin odamlarning ko'pchiligi buni bilmaydilar mutrofin olloh oyatda aytayotgan shaxslar mana o'sha maitatparastlar deyingan toifa hamma zamonda haqni birinchi dushmani ana shular bo'larekan olloh bu sunnat ilohiy qonun qadimdan kelayotganligini aytyapti qanaqa shaharmi qishloqmi o'sha yerga bitta ogohlantiruvchi kelsa birinchi bo'lib kim dushmanlik qilar ekan o'sha ogohlantiruvchilarga zodagonlar biz sizlarni jo'natilingan bi risolatinglarga kofirmiz deb ekan nega bunday bo'ladi chunki payg'ambarlar olib kelgan dinda zodagon bilan kambag'alni farqi yo'q ular ana shu narsadan qo'rqadi keyin zodagonlar odatda harom haromxo'rlikdan zodagon bo'ladi payg'ambar olib kelgan dinda halol dinda ularga kun yo'q agar bu dinga ergashsa ular avvalgidek zodagon bo'lolmay qoladi ana shu uchun ham ular har doim haq din kelsa dushmanlik qiladi hozirgacha shunday haqqa dushmanlik qilayotgan odamlarga qarasangiz yo qorin qo'ygan tog'utlar bo'ladi yo qorin qo'ygan mullalar bo'ladi ana shu mutrafun degani yeb ichib har kun to'y marakada yurgan yegani oldida yemagani ortida ular endi haq yegandan keyin hech kim emas bo'lib qolishlikka ular kibr yo'l qo'ymaydi keyin shuning uchun ham ular ikkalasi birlashadi ana shu yo'lda shu tog'ut qorin qo'yganlar bilan mulla bo'lib qorin qo'yganlar chunki ikkalasini ham mushtarak manfaati boruki qorin qo'yish kerak haq dinga ergashsa esa qorin qo'ymaslik kerak shu uchun ham ikkalala bular zodagonlar birlashadi asli inson yeyishi ichishi ayb emas lekin ana shu uchun inson haqqa kurashishni tinchligini o'ylab ana shu narsa ayb qur'onda hech qayerda zodagonlik shuning uchun maqtalinmagan chunki aksar odam zodagon yashasa haqni yoqtirmaydi bugun jihodni yomon ko'rayotgan to'utga kofir bo'lish degan narsalarni yomon ko'rayotgan hijrat desa yomon ko'rayotgan odamlarga qarasangiz ham hammasidanna shu sifat topasiz zodagon hayotga botib qolgan bo'ladi ana shu uchun haqni dushmani bo'ladi endi buni muqobilda chiqadiki kambag'al bechoralar haqni do'sti bo'ladi shuning uchun ham hiroqil abu sufyondan so'ragan rasululloh sollallohu alayhi vasallam haqida bu odamga qanaqa odamlar ergashyapti şey zaiflarmi yoki qudratli odamlarmi degan abu sufyan aytganki zofa zofa kambag'al bechora zaiflar ergashyapti şey bu odamga degan hiroqil aytgan ana shunda hum atbau rusul payg'ambarlarni atbosi ana shular bo'lgan o'sha hiroqil kofir bo'lsada shu ilohiy sunnatni bilgan haqni atbosi ya'ni unga ergashuvchisi hamma zamonda jamiyat ichidagi kam ta'minlangan ta odamlar bo'ladi shuning uchun imom ibn abuxotim rivoyat qiladilar abu rozin degan kishidan ikki kishi bor edi ikkalasi bir tijoratda sherik edi shunda ularni biri dengiz sohiliga bordi tijorat bilan ya'ni narigisi o'zini joyida qoldi keyin shu orada payg'ambarimiz <laughs> sallallohu alayhi vasallamga vahiy keldi shunda ularni biri bir, dengizga ketgani bu buyoqda qolganiga qarab makkani atrofida qolganiga qarab maktub yozgan bu odam nima qilyapti degan payg'ambar chiqibdi bir makkadan sherigi unga javob qaytaradiki hamma urishyapti bu odamga deydi qurayshdan hech kimsa kattalardan bu odamga ergashmayapti deydi bu odamga faqat eng razil odamlar razil degani kambag'al ya'ni biz o'zbek tilidagi razil emas va miskin odamlar ergashyapti bu odamga dedi shunda haligi dengiz sohiliga tijorat bilan ketgan odam tijoratini tashlab sherigini oldiga keladi aytadiki o'sha odamni ko'rsat menga deydi ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallamni chunki bu odam o'tgan kitoblarni o'qigan bo'lgan ekan o'sha kitoblarda topgan bo'lgan ekanki payg'ambarlarga ana shunaqangi ular kofirlar tilida aytganda qalang qasangqilab ergashadi asli qalang qasangqi bo'lmaydi lekin ular o'sha kambag'allarni shunaqa deb nomlaydi rasululloh sllalloh alayhi vallamni oldiga keladida iymon keltiradi shu odam siz payg'ambarsiz deydi shunda rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga qarab qarabqayerdan bilding e payg'ambarligimni deydilar bu odam aytadiki chunki sizdan avval qanday payg'ambar jo'natilingan bo'lsa albatta odamlarning miskinlari va kambag'allari bechoralarunga ergashgan deydi bugun ham shunday deyapmiz mana botil ahli qarasangiz haqni ayblaganda va unga ergashganlarni ayblaganda aslida ularni haqligini alomati bo'lgan alomat bilan ayblaydi uki bularga o'zi to'rtta beshta qalan qasan qilar ergashgan boshqa hech kim ergashmagan deydi mana shu ayblov deyapman uni haqligini alomati bo'lgan ayblov bilan ayblash arablarda shoir aytganidek tilka shakatun zohirun anka bu aybloving shunday ayblovki sendan uni uyat joyi zohir ya'ni uyaladigan joyi yo'q uni ya'ni bu ayblanay narsa emas aslida aksincha bu insonni haqligiga dalil bo'ladi sen aytayotgan qorin qo'ygan tog'utlar ergashmasa bir odamga qorin qo'ygan mullalar ergashmasa bari jamiyat ichidagi zaiflar qochgan pisgan odamlar ergashsa bu ayb emas aksincha haqlik alomati ekan bu to'rtta beshta işte qochgan pisgan odam ergashishligi endi ularni gaplarini saviyalarini keltiradi alloh qarang buni yaxshi tushunib olish kerak chunki hozir ham to'p to'p bor mana shunaqangi saviyadagi odamlar insonni haqligi nohaqligini dunyodagi berilingan martabasiga qarab o'lchaydi olloh aytyapti vaqol o'sha zodagarlar aytadiki nima emish bizni mol dunyoyimiz bola chaqamiz ko'p ekan shuning uchun biz, biz azoblanmasmish ya'ni azoblanmas ekanmiz mol dunyo bola chaqa ko'p bo'lsa azoblanmas ekanmiz u ahvolda tabiatga qarasangiz shunaqangi bir jonivorlar borki masalan pashsha qayerga axlat chiqarsa o'sha yerdan bitta pashsha ochib chiqadi u ham haqmi pashshani urug'idan ko'p urug' yo'q aksincha o'zimizda aytadi bemaza qovunni urug'i ko'p bo'ladi deydi agar insonni urug'i ko'p bo'lishi haqligini alomati bo'lsa ha unda mana o'zimizdagi maqolda aytgandek shu bemaza qovunni urug'i ko'p bo'ladi insonni bola chaqasi ko'p bo'lishi u haqligga alomat bo'lmaydi yoki mol dunyosi ko'pligi lekin ularni saviyasi shunday ekan mana yoki suvaraylarga qarasangiz bir tug'ishda qirq tuxum tug'adi u ham endi haqmi endi shuncha bolasi bor deb y mol dunyo ko'pligi o'zlaricha dalil qilishyapti haqlikka tarixda qancha zolimlar o'tdi fir'avnlar mana qorunlar mol dunyosi ko'p ham endi haqlikka alomatmi bu saviyadagilar hozir ham tiqilib yotibdi insonlarni ichida sen haq bo'lsang shular nohaq bo'lsa sen shunday xoru zor bo'lib yurmasding mana bular shunday aziz bo'lib yurmasdi deydi qaraz ayni ana shu kofirlarni tushunchasi odam dunyoda mol dunyo bola chaqani ichida yurishlikni ollohni roziligiga narigi dunyoda ham azoblanmaslikka dalil qilish unga o'xshagan ma'noni muddasi surasida ham o'tdik olloh <Sessim> aytdiki dunyoda mol dunyo bola qilib bersam keyin bu taba qilyapti yana narigi dunyoda ham ziyoda qilishimga ke dedi kalla bekoringni aytibsan dedi ya'ni bu dunyoda berdi degani nargi dunyoda ham hali senga beradi degani emas shuning uchun ham keyingi oyatda aytadi qul ana o'shanaqangi fikrlaydigan odamlarga ayting robbim xohlagan kishisiga rizqini yoyib qo'yadi va toraytirib qo'yadi ya'ni inson haq nohaqligidan qat'iy nazar degan yani. ollohni unda o'zini hikmatlari bor albatta kimga rizqini yoyib qo'yishda gohida olloh botil ahliga rizqini yoyib qo'yadi haq ahlini rizqini toraytirib qo'yadi xohlagan kishisiga rizqini yoyadi lekin odamlarning aksari bilmaydilar buni nimani bilmaydilar ya'ni bu rizqni yoyib qo'yish tang qilib qo'yish haqlik nohaqlik alomati emasligini bilmaydi siz bildizmi shu narsani ya'ni insonni dunyoda rizqi mol dunyo bola chaqasi ko'pligi ollohim aziz qilib qo'yganiga dalil emas ekan bildizmi shu narsani bilgan bo'lsangiz xursand bo'ling 'shu ko'pchilikdan bo'lmabsiz agar hali ham shunaqa fikrlab yurgan bo'lsangiz ko'p o'sha bilmasoylar safidansiz aksar odam bilmaydi deyaptishllh shuning uchun ham aytdik mana umar roziyallohu anhu bir kishini duosini eshitganlar allohi ollohim meni kamchiliklardan qilgin deb duo qilardi bu odam nima bunday deb duo qilasan deganlarida umar roziyallohu anhu shu odam aytdiku chunki olloh ko'pchilikni qur'onda doim yomonlaydi kamchilikni doim maqtaydi ko'p odam bilmaydi ko'p odam johil ko'p odam zolim ko'p odam posiq va hokazo haq ahli hamma zamonda shunday bir hovuch odam bo'ladi inson agar mo'min bo'lsa olloh unga berishini sinov deb qabul qiladi nazari tushganligiga dalil deb emas bunga bir misol qarang sulaymon alayhissalom payg'ambarlar ollohimni nazari tushgan menga desalar o'sha kishini haqlari bor lekin olloh kishiga bergan ne'matlarda ne'matlardadeganlar bu robbimni menga fazli meni sinash uchun beryapti degan ashkur am akfur qani shukur qilamanmi yoki kofir bo'lamanmi allohni nazari <laughs> tushganda nima dimaganlar mana ana kamchilik ana yani shunaqa fikrlaydi ko'pchilik esa birdaniga shu dunyoda ollohim aziz qildi nariyoqda ham aziz qilib qo'yadi deb fikrlaydi mana <laughs> bu oyatda islomda yana aytamiz shu ko'pchilikni ovoziga qarab hukm qilish botilligiga dalil bor demokratik saylov referendum degan gaplarni hammasi tag tubidan botilligiga dalil bor

ular g'urfalarda ya'ni jannat boloxonalarida xotirjamdirlar va oyatlarimizni ojiz qoldiraman deb harakat qilganlar bo'lsa harakat qilaydeganlar ana ular azobdadirlar azobda hozir qilingandirlar bu yerda ham o'sha ma'noga ta bo'lyapti insonni mol dunyosi bola chaqasi olloh huzurida foydasi tegmaydi insonga uni martabasini yaqinlashtirib qo'ymaydi ollohga darajasini ko'tarib qo'ymaydi rsululloh sollallohu alayhivasllam hadisda aytganlar imom ahmad musnadda kelgan hadis olloh dunyoni yaxshi ko'rganiga ham beraveradi yaxshi ko'rmaganiga ham beraveradi dinni esa faqat yaxshi ko'rgan odamiga beradi deganlar shuning uchun ham tobiinlardan tovus duo qilib aytar ekanlar ollohim menga iymon va amal ber mol va bola chaqadan meni chetlatdirkanlar chunki men sen qilgan vahida eshitdim deb mana shu oyatni o'qir ekanlar mol dunyoyinglar bola chaqanglar sizlarni bizni huzurimizda martabasini yaqinlashtirib qo'ymaydi degan oyatni tobus rllohni bu gaplari albatta mutloqligicha işte to'g'ri emas chunki shu oyatning <laughs> o'zida ham olloh aytib turibdi illohm agar iymon keltirib solih amal qilsa karra karra mukofot bor ya'ni insonga mol dunyosi bola chaqasi olloh yo'lida xizmat qilishlikka yordam bo'lsa bu yaxshi mana <laughs> rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytdilar sadaqa joriya qoldiradi inson ortidan solih farzand qoldiradi ortidan duo qiladigan bunga ana shu karra karra bo'lib mukofot borib turadi shunda lekin endi tovus maqsadlari shu zarar beradigan bo'lsa degan ma'noda aytganlar agar mol dunyoyim va bola chaqam oxiratimga zarar beradigan bo'lsa berma shuni menga haqiqatdan hamma mo'min mana shunday duo qilishi kerak agar mol dunyoyim bola chaqam menga zarar bo'lsa oxiratimga berma qachonki men iymon keltirib solih amal qilsam bola chaqam ham iymon keltirib solih amal qilsa mol dunyoyimni o'zingi yo'lingga ishlatsam ana shundagina ber deyish kerak alloh aytadiki illo kim iymon keltirsa va solih amal qilsa bunga ham ko'p tanbih berdik iymon faqat Alloh qalbimizda yuragimizda deb qo'yish emas solih amalsiz iymon iymon bo'lmaydi shuning uchun ham doim qur'onda iymon degach davomidan solih amal deydi mana bu o'sha qalbim tozalarga tegishlik gap tashqaring ham toza bo'lish kerak shuning uchun ham doim iymon va davomidan solih amal ana shularga karra karra mukofot bor qilgan amallari sababidan karra karra mukofot nima degani birinchidan o'zining ajri o'n barobar ko'paytiriladi yetti yuz barovar ko'paytiriladi undan ham ko'paytiriladi keyin bola chaqasini unga qilgan duolari zurriyotini duolari karra karra bo'lib ko'payaveradi keyin aytadiki ular jannatda g'urfalardadirlar g'urfa nima degani dunyoda podshohlarga qarasak qadimda qasrini bolaxonasi bo'lgan o'sha bolaxonadan saltanatini kuzatgan ana shuni g'urfat deyiladi bu yerda shunday bir, bir ma'no borki jannat ahlini har biri podshoh bo'ladi o'zini qasrlarida bolaxonalari bo'ladi o'sha bolaxonalaridan butun saltanatini kuzatib o'tiradi tepalikdan ana shu g'urfat degani mo'minlar g'urfa ya'ni jannat boloxonalaridalar xotirjam holda nimadan xotirjam ular bu ne'matlar tugab qolmasligidan xotirjam qaytib do'zaxni ko'rmaslikdan xotirjam olloh ularga norozi bo'lmasligidan xotirjam hamma narsadan xotirjam ular ammo aksi endi ollohning oyatlariga ojiz qoldiraman deb yelib yugurganlar ana ular azobda hozir qilinganlar رسول <سؤال> الله <سؤال> صلى الله عليه وسلم حدثت يتكاللر إن في الجنة لغرفا ترى ظهورها من بطونها وبطونها من ظهورها فقال أعرابي لمن هي يا رسول الله قال لمن طيب الكلام وأطعم الطعام وأدام الصيام وصلى بالليل والناس نيام جنة غرف غرفلار يعني أنا شنودي قصر بلو خنالي قصر لرباركي uning tashqarisi ichkarisidan ko'rinib turadi ichkarisi tashqarisidan ko'rinib turadi shunda bir arobiy aytgan ekan kimniki bu yo rasululloh rasululloh aytdilarki shirin so'z bo'lgan kishilarniki dedilar odamlarga ki, taom bergan kishilarniki doim ro'za tutgan kishilarniki va odamlar uxlayotganda namoz o'qigan kishilarniki dedilar mana yani shu g'urfalar keyingi oyatda olloh aytdi oyatlarimizni ojiz qoldirish uchun harakat qilganlar esa azobda hozir qilinganlar ojiz qoldirish uchun harakat qilganlar bu nima degani ojiz qoldirlmagan lekin degani ojiz qoldirish nima degani o'zi uni yengish uni chorasiz qilib qo'yish degani demak u kofir zoti tinimsiz ollohni dinini yengish bilan ovra shu yes, yo'lda yilib yuguradi lekin olloh aytyaptiki bor yo'g'i bu quruq ularni harakati ekan xolos lekin hech qachon ollohni oyatlarini ojiz qoldirolmaydi ya'ni dinini buzoqni yugurgani tomonxonagacha degandek kofir yugurgani do'zaxgacha olloh oyatda aytgan kofirlar mollarini infoq qiladilar keyin oxiri mag'lub bo'ladilar so'ngra jahannamga to'dalanadilar degan ana yani shu yelib yugurgan hamma harakati bilan qo'shib do'zaxga ketadilar ularni do'zaxda azobda hozir qilingan deyilganida ham ularni bir ixtiyorisiz sudrab kishanlar bilan olib borilishligidan kinoya chunki jahannamga ki, hozir bo'lgan demayapti hozir qilingan sudrab olib borilingan degandek bir ma'no bor keyingi oyatda olloh aytadi o'ttiz to'qqizinchi oyat ayting robbim bandalaridan xohlagan kishiga rizqini yoyib qo'yadi va xohlaganiga tang qilib qo'yadi unga sizlar nimaniki infoq qilgan bo'lsanglar u zot unga o'rinbosar beradi va u rizq beruvchilarning yaxshisidir ko'rinishdan bu o'ttiz to'qqizinchi oyat yuqoridagi o'ttiz beshinchi o'ttiz oltinchi ekan o'ttiz oltinchi oyatni takroriga o'xshaydi a o'qiylik o'ttiz oltinchi oyatda olloh aytyapti innao'ttiz to'qqizinchi oyat ham shunga o'xshayapti nimaga bunday takror kelyapti bu ko'rinishidan takror aslida takror emas o'ttiz oltinchi oyat kofirlarni tushunchalariga raddiya bo'lib kelyapti yuki olloh bergan bo'lsa roziligiga dalil deb o'ylashga ammo mana bu o'ttiz to'qqizinchi oyat esa mo'minlarga kelyapti bu u shuing uchun ham mo'minlarga kelganligi uchun ham oyatda qarang ayting robbimiz bandalaridan deyapti bandalaridan deganda mo'minlar nazarda tutiladi odatda bandalaridan xohlaganiga rizqini yoyib qo'yadi va ba'zilarining esa yaqidiru lah deyapti foydasiga rizqini tang qilib qo'yadi demak o'ttiz oltinchi oyatda yo'q bo'lgan ikki sifat qo'shildi o'ttiz to'qqizinchi oyatda uki birinchisi meni ibadi degan joyi ikkinchisi yaqidiru lahda lah degan joyi xulosa qilayotganda nima ma'no chiqyapti mo'min bandalarga olloh xohlaganiga rizqni yoyib qo'yadi agar uni boylik tuzatsa boylik beradi olloh ba'zi mo'min bandalarga rizqini tang qilib qo'yadi yaqdirullah bu tang qilib qo'yish uning foydasiga bo'ladi degan shuning uchun ham yaqdirullah kelyapti mana ikkala holatda ham olloh mo'minni oxiratini rioyasini qiladi bersa ham oxiratiga foyda deb bilsa beradi mo'minga tang qilib qo'ysa ham yaqdirullah uning foydasi uchun tang qilib qo'yadi shu oxiratiga foyda deb bilsa shu e'tibordan qarasak demak o'ttiz oltinchi oyat kofirlar haqida ketyapti shuning uchun unda ibadiy lah degan joyi yo'q o'ttiz to'qqizinchi oyat esa mo'minlar haqida ketyapti shuning uchun unda ibadi lahu degan so'zlar qo'shildi mana bu oyat mo'minlar haqida ketayotganligiga ham yana bitta dalil keyin nafaqa haqida gapiryapti olloh nimaniki nafaqa qilsanglar u o'rinbosar beradi deyapti bunda shunday ma'no borki nafaqa qilsam kamayib qoladi deb o'ylamanglar olloh xohlaganiga tortib qo'yadi xohlaganiga yozib beradi nimaniki bersanglar olloh o'rniga evaz qaytaradi endi zohiridan inson nima narsaga nafaqa qilsa yaxshi ekan degandak gap chiqyapti qarang hozir chunki o'rniga evaz beradi deyapti ammo bu ba'zi nuqtalarda qaytlanadi hamma narsaga nafaqa qilinmaydi olloh evaz berar ekan deb buni hozir bir hadisdan bilamiz imom dorixuniy rivoyat qiladilar jobir roziyallohu anhudan rasululloh salallohu alayhi vasallam aytganlar sadaqa har qanday yaxshilik sadaqa deganlar kishi o'zi nafsiga qilgani ham sadaqa ahliga qilgani ham sadaqa kishi hattoki obro'sini himoya qilib qilgan narsasi ham sadaqa deganlar nimaki kishi infoq qilsa olloh o'rniga evazi beradi nima degani obro'sini himoya qilgan ya'ni masalan siz yoqda birovni fitnasini yoki tanasini o'zidan daf qilish uchun pul beryapsiz unga qadimda arablar shoirlarga ham shunday pul bergan chunki shoirlarga pul berib turmasa yomonlab she'r aytgan uni ana shu ham sadaqa ekan bugungi kunda hali aytamizku bitta og'ziga suv tashlaganday qilib tashlanadi zolimlarga deb ana shu ham sadaqa bo'ladi hadis davomida aytganlar illa fi bunyanin faqat kishi binoga qilgan nafaqasida ajri yo'q alloh unga o'rinbosar ham bermaydi xuddi shunday masiyatga ki, qilgan sadaqasida ham insonni ajri yo'q alloh unga o'rinbosar bermaydi ma'siyat tushunarlik nga hech qanaqa ajr yo'q evazi ham bermaydi olloh ammo binoga nima degani albatta bu ham o'sha zaruriy binodan tashqari rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ham binolari bo'lgan uylari bor edi ya'ni masjidlari bor edi ana shu zaruriy binodan tashqari inson uyiga zibu ziynatga qilgan ganchkori qilgan oqlagan mana shu narsalarga insonni olloh evazi ham bermaydi ajr ham yo'q dunyoda evaz ham yo'q oxiratda ajr ham yo'q boshqa hadisda ochiq aytilgan bu ma'no inson nimagaki nafaqa qilsa ajr bor illo devorga chaplaganda ajr yo'q deyilgan yana takror aytyapmiz bu qanaqa ko'rinishda bugun odamlar qilayotgan ko'rinishda devorga chaplasa masalan shunchaki oqlab qo'ysak ham turadi uy lekin uni ganchkor qilib oqlaydi ana shunga ajri yo'q evazi ham kelmaydi demak bu oyatni umumi mana shu ikki narsa bilan hosillanadinimaniki nafaqa qilsanglar olloh evaziga beradi deganda birinchisi masjidga qilmasa ikkinchisi binoga qilmasa infoq ehsonni ana shunda olloh o'rinbosar beradi o'rinbosar berish qanday bo'ladi o'rinbosar berishlik ba'zan dunyoda bo'lsa ba'zan oxiratda bo'ladi ba'zan o'shani o'rniga olloh sizdan bir baloni burib qo'yadi xuddiki duoga o'xshaydi bu masalan duo qilsangiz olloh yo dunyoda beradi deyilgan yo oxiratga asrab qo'yadi yoki so'ragan narsangizni o'rniga sizdan bir baloni artib qo'yadi infoq ehsonda ham xuddi shunday yo dunyoda o'sha ko'p qilib qaytarib olloh baraka beradi pulingizga yoki oxiratga asrab qo'yadi yoki o'shani o'rniga bitta baloni sizdan artib qo'yadi xullas inson mana shuni bilsa agar infoq qilsa albatta olloh evazi berishligini infoq osonlashadi insonga hadisda keladi olloh azi jalla aytgan ey odam bolasi sen infoq qilgin men senga infoq qilaman deydi yana boshqa hadisda kelgan har kuni ikkita farishta tushib qichqirar ekan duo qilar ekan biri aytar ekan allohim ollohim qizg'anchiq deb moliga talofat berdirkan ikkinchisi aytar ekan ollohim infoq ehson qiluvchining moliga evaz bergin deydi demak farishtalarni duosiga qoladi inson agar ana shunday infoq qilsa bo'lsa baxhil bo'ls duoqoladi shuning uchun keyin aytadiki olloh olloh rizq beruvchilarning yaxshisidir bilamizki rizq beruvchi olloh asl inalloh hua rozzoq deydi zariyat surasida ellik sakkizinchi oyatida ollohgina razzoq nimaga unda rizq beruvchilar deyapti o'shalarning eng yaxshisi olloh deyapti hunga o'xshagan ko'p oyatlar keladi qur'onda masalan xoyrul hakimin hukm qiluvchilarning yaxshisi xoyrul g'ofirin kechiruvchilarning yaxshisi xoyrul fatihin ochib beruvchilarning yaxshisi va hokazo rohimin ma'lum bularni hammasida olloh aslida roziq olloh aslida hokim olloh aslida g'ofir bu o'sha ularni olloh insonlarni ham o'zini sifatiga qo'shib keltirayotganini sababi insonlarni saviyasiga ko'ra gapirish bu xususan rizq masalasida odamda shunaqangi saviya borki olloh rozi desangiz ham to'g'riku endi lekin baribir deb boshlaydi sababini ham tutish kerak endi deb boshlaydi odam zod baribir odam rizqini kimdir orqali kelyapti deb o'ylayveradi shuning uchun o'sha odamga bir gap bo'lib qolsa xavotirga tushaveradi yoki mana ishidan haydalsa odam xavotirga tushaveradi bu nima degani o'sha ishni iş, de, ishi yoki boshlig'i yoki o'sha unga bir pul berib turgan odamni rozi deb o'ylayotgandir u degani ana yani shu saviyaga ko'ra gapiryapti olloh ana o'shalarni aytaylik roziq deb tan olsak ham rozilarning eng yaxshisi olloh shuning uchun ber infoq qil olloh o'rinbosar qiladi deyapti mana shu yerda bu qissalarni tugatdik uch mavzuni keyingi oyat qirqinchi oyatdan qiyomatda kofirlardan ular sig'ingan zotlari ham tonorishligi haqida jumladan masalan kofirlar maloikalarga sig'inardi kofirlardan o'zlariga ergashgan mana bu mayda tog'uthchalar tonyuborganidek ular sig'ingan maloyikalari ham boshqa buyuk zotlar ham ulardan tonohligi haqida oyatlar keladi inshaalloh keyingi darsda shundan davom ettiramiz subhanakaallohu bihamdik